Assalomu alaykum. Bizdan kuzatib turgan barchaga bugun 2026-yil 12-iyul sanasida bog'imizdagi yangi uzum navimizni to'liq video qilib ko'rsatmoqchiman. Bu Amerika kishmish navi Arra 30. Xudo xolasa bog'imizga pishgandiga buni 10 kundan oshdi. Hozirgacha 4 qilib bularni saqlab turgandik. Ko'rinishlari, donlari juda ajoyib. Mana bular Arra 30 bog'imizdagi oq urug'siz navlarni eng ertakisi hisoblanadi. Donlari katta, juda ajoyib. Preobrazeniyadan ba'zi bir joylarda oldinroq, ba'zi bir joylarda preobrazeniya bilan baravar pishdi. Xudo xolasa bu navimiz Arra kompaniyasini oq uzumlarni ertaklari sirasiga kiradi. Bandlari qattiq. Mana hozir ko'rsataman. Mana shunday qattiq holatda bandlari. Shu yilki noqulay havo sharoitida, yomg'irlarda yorilgani yo'q. Husaynlarimiz birozgina yorildi. Bular hozircha yorilgani yo'q. Mana bu Husaynlarimizning holati. Mana bu Arra 30larimizning holati. Arra 30 navi menga juda yoqib qoldi. Ta'mi, tuzilishi. Xudo xolasa buni xohlasangiz hozir bozorda xo'rak nav sifatida sotishingiz ham mumkin. Xohlasangiz mayiz sifatida foydalanishingiz ham mumkin. Bu navimiz kaltak surishi ham juda ajoyib, tez kaltak suradi. Boshlari ham 1 kilo 800 gram atrofida. Ba'zi birlari 1 kilodan ham oshiqroq chiqsa kerak. Xudo xolasa ko'rinishlari juda ajoyib. Yomg'irga men o'ylashimcha chidamli, kishmish, mayiz va yeyishga juda mos nav ekan. Xudo xolasa buni yana kuzatamiz. Mana shunday navdalarga mana shunday hosil qo'yilgan. Ko'rinishlari juda ajoyib. Mana bugungi sanamiz xudo xolasa 2026-yil 12-iyul. Xudo xolasa 12-iyul holatiga mana shu holatda uzumlarimiz pishib yetilgan. Hozir sizlar bilan birgalikda, menda operator yo'q, birgalikda shiralarini o'lchashga harakat qilamiz. Xudo xolasa. Mana bu moslamamiz yordamida. Xudo xolasa hozir endi bir qo'llab olib sizlarga o'lchashga, ko'rsatishga harakat qilaman. Endi bir qo'lda biroz qiyinchiligu, lekin sizlar uchun mayli harakat qilib mana hozir sizlar bilan birgalikda buni ko'ramiz. Xudo xolasa quyoshga tutib mana bir amallab sizlar uchun qo'yapman. 21 brix, qariyb 20 brixdan oshiq 22 brixga qarab ketyapti. 21 brix. Xudo xohlasa tam bo'yicha ham bu nav hozirgi chillaki uzumlarning ichida ajoyib, juda ajoyib natija. Mana bu donlari mana shunday kattalikda. Mana bu Husayn uzum. Mana bu Husaynlarimizning holati. Menimcha bu juda qarsildog'am. Agar ovoz eshitilgan bo'lsa, mana shu Arra 30 uzum navi. Xudo xolasa nima deyishimiz mumkin bu navaqdan? Ko'paytirish uchun, bog' qilish uchun juda ajoyib nav. Xudo xolasa ko'paytiringlar, bog' qilinglar. Sizlarga bundan ham yaxshi navlarni ko'rsatishimizga davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.